Hazreti Ayso ko'pchilikni ko'rib döngü chiqib, u yerda o'ltirdi. Shogirdlarimi uning yeniga keldi. Hazreti Ayso ularga ta'lim berishga boshladi. O'zining Xudoga bo'lgan muhtojligini to'nib yetganlar ne qadar baxtli. Chunki arshning podshohligi ularningdir. Qayg'urganlar ne qadar baxtli. Chunki Xudo ularga tasalli berdi. Muloyim bo'lganlar ne kadar baxtli. Chunki yer yuziga mirosxo'rdir ular. Haqqoniylikqa intildiganlar ne kadar baxtli. Chunki Xudo ularni to'liq qanoatlantirdi. Boshqalarga rahimdil bo'lganlar ne kadar baxtli. Chunki Xudo ularga rahimdildir. Qalbi pok bo'lganlar ne kadar baxtli. Chunki ular Xudoni ko'rdi. Tinchlik tarafdorlari ne kadar baxtli. Chunki Xudo ularni farzandim deydi. Xudoning amrini tutib ziyonkashlikka uchraganlar ne kadar baxtli. Chunki arshning podshohligi ularningdir. Men uchun boshqalarning haqorat, ziyonkashlik va tuhmatiga uchrasanglar, ne qadar baxtlisizlar. Shod-xuram bo'linglar. Chunki arshda sizlar uchun ko'p inom saqlanmoqda. Burunqi payg'ambarlarmu mushundaq ziyonkashliklarga uchragan. Sizlar yer yuzining tuzidirsizlar. Halbuki agar tuz o'z ta'mini yo'qotsa, uningga qaytadan tuz ta'mini kirgizgili bo'lmaydi. U chaqda u hech nimaga yaramas tashandiq narsaga aylanib, kishilarning oyog'i ostida qilishdan boshqa ishga yaramaydi. Sizlar dunyoning nuridirsizlar. Tog' ustiga silingan shahar yoshirinolmaydi. Yiqilgan chiroqni hech kim das ostiga yoshirib qo'ymaydi. Aksicha chiroqdonning ustiga qo'yadi. Bunun bilan uy ichidagi odamlarga yorug'lik tushidi. Xuddi shuningdek, sizlarning nuringlar insonlar oldida shundoq chaqnasunki, ular sizlarning qilgan yaxshi amallaringlarni ko'rib, arishdagi otanglarga madhiylar o'qisin. Meni Tavrat qonunini yoki payg'ambarlarning yozganlarini bekor qilg'ili keldi deb qamanglar. Men ularni bekor qilg'ili emas, balki amalga oshirg'ili keldim. Bilib qo'yinglarki, osmon zamin mavjudlar bo'ladigan, ular amalga oshirilmaguncha Tavratning bir harfi, hatto birer chektimu bekor qilinmaydi. Shu sababdan Tavrat qonunining moddalaridan hatto eng kichiklariga xiloflik qilib, boshqalarga shunday qilishni o'rgatuvchilar arshning podshohligidagi odamlarning orasida eng arzimas hisoblanadi. Aksicha, Tavrat qonuniga amal qilganlar va boshqalarga shunday qilishni o'rgatuvchilar bo'lsa, arshning podshohligida ulug' hisoblanadi. Shunga bilib qo'yinglarki, sizlar Xudoga bo'ysunishda Tavrat ustozlari va farishtalardan ishib ketmasanglar, arshning podshohligiga kirolmaysizlar. Ajdodlarimizga qotillik qilma, qotillik qilgan har qanday odam sotga tortildi degan ta'limni anglaysizlar. Lekin shuni bilib qo'yinglarki, qarindoshlarga g'azablanganlarmu sotga tortildi. Qarindoshlarini ahmaq deb tilg'anlar Oliy Kengashida javobgarlikka tortildi. Qarindoshlarini talva deb haqoratlaganlar o'tliq to'saqqa tushdi. Shuning uchun sizlar Xudoga hadiya otmoqchi bo'lganinglarda qarindoshlaringlarning sizlarga qo'saq ko'piki borligi yodinglarga yetsa, hadiyanglarni qo'yib turib, avval qarindoshinglar bilan yorishib olinglar. Ondan kelib hadiyanglarni otanglar. Agar ustinglardan arz qilmoqchi bo'lgan biri bo'lsa, sotga tushishdan burun
uning bilan tezdin yorishib elinglar. Bo'lmasa, u sizlarni sotchi bo'lsa, Guntupayga topshirib, zindonga soltib etadi. Bilib qo'yinglarki, qo'yilgan jarimonining bir tiyinini qo'ymay to'limiguncha zindondan chiqolmaysizlar. Sizlar zina qilmanglar degan ta'limni anglagan. Lekin shuni bilib qo'yinglarki, biror ayolga shahvoniy ko'z bilan qaragan kishi ko'ngilda u ayol bilan zina qilgan bo'ladi. Shunga agar 10 ko'zing seni gunohga ozdirsa, uni o'yib tashlavat. Chunki butun badaningning do'zaxga tashlanganidan badaningdagi bir a'zoning nobud bo'lgani ko'p afzal. Agar 10 qo'ling seni gunohga ozdirsa, uni kesib tashlavat. Chunki butun badaningning do'zaxga kirganidan ko'ra, badaningdagi bir a'zodan voz kechganing ko'p afzal. Sizlar kimdi kim ayolini taloq qilsa, taloq etini bersin degan ta'limni olgan. Biroq shuni bilib qo'yinglarki, bir odam o'z ayolining jinsiy axloqsizlik qilishdan boshqa ishini sabab qilib, uni taloq qilsa, hamda taloq qilingan ayol yana bir erga tegsa, taloq qilgan odam o'z ayolini zinoga tutib bergan bo'ladi. Taloq qilingan ayolni amriga olgan kishimi zina qilgan bo'ladi. Sizlar ajdodlaringlarga qasamdan qaytma, Parvardigoringga qilgan qasmingni tu deyilgan ta'limni anglagan. Lekin shuni bilib qo'yinglarki, qat'iy qasam qilmanglar. Osmonni tilga elib qasam qilmanglar. Chunki arsh ulug' podshoh Xudoning taxtidir. Yoki yerni tilga elib qasam qilmanglar. Chunki zemin Xudoning put qo'ydigan yeridir. Yerusalimni tilga elibmi qasam qilmanglar. Chunki u yer ulug' Xudoning shahridir. Hatto o'z beshinglarni tilga elibmi qasam qilmanglar. Chunki sizlarning chechinlarning bir telinimi oq yoki qora rangi o'zgartishga qurbonlar yetmaydi. Faqat ha deganinglar ha, yo'q deganinglar yo'q bo'lsin. Buningdan ziyodasi shaytondan keladi. Sizlar qonga qon, jonga jon degan ta'limni olgan. Lekin shuni bilib qo'yinglarki, eski bilan teng bo'lmanglar. Birisi o'ng yuzinglarga ursa, so'l yuzinglarni tutib beringlar. Birisi ustinglardan davo qilib, ko'nglingizni olmoqchi bo'lsa, choponinglarni silib beringlar. Muboda biri sizlarga yuk taqisini yuditib, bir chaqirim yo'l yurishga zo'rlasa, yana bir chaqirim ortiq yo'l yurib beringlar. Birisi sizlardan biror narsa tilsa, tiligini beringlar. Birisi sizlardan biror narsa oriyat so'rsa, uni quruq qo'l qaytarmanglar. Sizlar qo'shningni so'y, dushmaningga nafratlan degan ta'limni olgan. Lekin shuni bilib qo'yinglarki, sizlarga dushmanlik qilganlarga mehr muhabbat ko'rsatinglar. Ziyonkashlik qilganlarga duo qilinglar. Shunda qilganda arishdagi otanglar Xudoning haqiqiy farzandlaridan bo'lalaysizlar. Chunki Xudo quyosh nurini yaxshilarga, yomonlarga tushirdi. Yomg'irni adolatliklarga, adolatsizlarga yog'dirdi. Agar sizlar o'zinglarni yaxshi ko'rganlarga mehr muhabbat ko'rsatsanglar, buning qandoqmi inomga erishuvchiligi bo'lsin? Hatto insofsiz bojgirlarmi shunda qilyapmamdi? Agar sizlar do'stinglar bilanla salom saat qilsanglar, buning boshqalardan nima farqi? Hatto butparastlarmi shunda qiladi-ku. Shunga arishdagi otanglar mukammal bo'lganidek,
sizlarmi shundoq bo'linglar.